qız aqıdığan yaylaq. Ben qaytib keldim. Opa, ben tatlı turum yeymen. Hı? Opam yo'q-ku. Qaytib keldingmi? Şadiyindan, opam nega ketdi? Tirlik mallar şirketiga narsa aqil ketdi. U ishkimizni uyga obdan qaranglar dedi. Undaqda yeydigan tatlı turumlarchi. Oshxonaga chiqib qarab baq. Nima narsa? Yaxshi narsa. Bek yaxshi bo'ldi. Bundaq cho'ng shokoladni yeb baxmag'il uzun bo'pti-ken. Buni biroqli yebassam, endi bundaq shokoladni qachon yeyman? Bu bekmi afsuslanarli ish bo'lg'udek. Zoda nima uchun buni yesil yo'qolib ketadi? Faqatla kallam yetmaydi. Tozimi bir. Sana nim bo'ldi? Albatta shundaq bo'ladi-da. Mush ish uchunmi beshig'ini qatiramsan? Faqatla kallamdan o'tmayotidi. Yuz tugmaydigan shokolad yo'qmidi? Ha? Amsi bu narsani sinab baqib. Tatlı turum yaylig'i. Bu o'tlar bilan shokoladni baqsang bo'ladi. O't bilan boqamdim, to'la chaqchaqimig'ini, bu mumkinmi? Albatta mumkin. Bu xuddi yaylaqda qilib baqqanga o'xshash ish. Bu o'tlar bilan ularni baqsanglar bo'ladi. Ular baqqan seri samirib cho'nglaydi, baqqan seri ko'paydi. Biz ularni xalqan vaqtda yesak bo'ladi. Bek qaltisgan. Yaxshi, shokoladni ustiga qo'y. Qo'ysammi bo'lamda? U o't yeyishga boshladi-ku, ha? U ovoz Xuddi chiqaryotadi. kallaga o'xshaydi ekan. Biz endi shokoladni ko'paytaylik. To'g'ri, shokolad yayliq qurayli. Biroq faqat birli shokolad bor tursa, buni qanday ko'paytiralaymiz? Amal yo'q. Bo'ptilar. Meninkini mi boqayli? Aslida senmi tiqib qo'yibdi ekan-sanda? Qiziq, lekin bu shokoladlarmi erkak kishi deb ayrilarmi? Umu o'tlarni yeyishga boshladi. Qaraganda u ikkisi chiqishib qolgandek qiladi-ku. Obdanroq qarab tur, ularning o't cho'pi tugab qolmasin. Ular bola tuqquncha men chiqib o'ynab kiray. Ular bekchiq bola tug'masa, sizga deb beray. Bugun atiga uyimizga mushuk chiroyli beshni oslanladi. Bek chiroyli. Bizning uydagi mushukmi shu? O yetim aslanlab bo'ldi. Bizning uydagi shokoladni tug'di. Uzun o'tmayli u 10 nechini tug'ib yetdi. Shokolad? Qarab turinglar. Sizlarga nima bo'ldi? Kuchinglar qolmagandek qiladi. Ularga o't cho'p berishni unutib qolma degandim-ku. Ularga oxiri jon kirdi. Sal kechikkan bo'lsak, ularni qutuldirib ololmaydik. 1 soatdan ko'proq vaqt o't cho'p yesa, ondan ular normal shokoladga o'zgardi. Shunda ular qalidek bo'la oladi. Bundan keyin diqqat qilay. O't cho'p bergan vaqt bo'ldi. Nima degan ovozchilik? Baqamagandan keyin burilib baqmasang bo'lmamdi. Tezdan o't cho'p silibdagi. Faqat uxlayamadim. Ati bir kun beshimni qo'yib cho'qim sinfda uxlab qolaman. Shundoq qilsam muallimim tillaydigan bo'ldi. Rost aysan. To'g'ri, mundaq qilaylik. Bu yoqqa kelinglar. Gapanglar. Nega borsan Sodinda? Tatlı turum o't cho'pining urug'i tezda unib chiqadi. Ularni mush yerda boqaylik. Rostla yayloqqa o'xshab qoldi. Biroq bularni boshqalar o'g'irlab ketmasa, Bu ishdan paxas bo'laylik. Biroq meningcha hech kim o't cho'plarning aslida shokolad bor deb o'ylamaydi. degining to'g'ri. Bek uyqum kelib ketdi. Dashon tez qaytib kel. Dashon! Nima tug'ibdimi? Bek yaxshi bo'ldi. Shokolad oxiri tug'di, yaxshi bo'ldi. Yaxshi Bu bo'ldi. yerga kimlarning kelishini to'sish uchun azroq to'richa ichib qo'yay. Gapimni yaxshi anglanglar. Agar yomg'ir yig'ib qolsa, tezdan yushirni o'ylanglar. Angladinglarmi? U yerda bir narsa bormi, nima? Rostla hech narsa yo'q qiladi-ku. Shundoqmi?
Qaraganda ular o't jetning arsiga yoshirinib olganda qiladi. Bek yaxshi bo'ldi. Bugungi tatlı turum hasal tort. Bu hasal tortni u yaylaqda baqsaq bo'lamdi, Shodingdaq. Albatta bo'ladi. To'g'ri, men Jinshangday umu bizning sepimizga qo'shilsin. Jinshang, qo'lingizdagi kampitni menga bering, uni nurg'un kampit qilib beraman. Shokoladlar sakrayotdi, bek qiziqarliqkan. Boshqa yeydigan narsalarimi ko'payibdi. Ular jiq bo'lganda biz ularni tatlı turum yemaydigan odamlarga bo'lib beraylik. Ha, nima topding? Bu yerda bir narsa bor ekan. Ha? Bu tatlı kampit bu. Qiziq ish. Hammani izlab boqaylik. Oldingi qatim doshim bilan Shodingdaqning bu yerda timis qilib yurgani mushuning uchun ekan-da. Yo'q, hech yerda ko'rinmaydi-ku. O'g'ri ketdi. Nima qanaqa qilib? O'g'ri yana bu yerga kelishi mumkin. Xat to'xtatdi. Pranikni nim qilyapsan? Buni sepib qo'ysam, u qarovullik vazifasini o'taydi. Chafu qarg'ina pranik bor ekan. Yaxshi bo'ldi. Bu qanday ish? Kelgusidagi kitob. Boshlang'ich maktab 4-yillikning jurnalini necha qatim ko'rib bo'ldim. Ko'raverib zerikib ketdim. Undaq bo'lsa nim bo'pti. Shodingdaq, tuyuqsiz bir ish esimga kelib qoldi. Kechirgin, mening tuyuqsiz bir ish esimga kelib qoldi. Nega borsan? Kechirgin, sen doim qablashmagan ishlarni o'ylaysan. Shodingdaq, Nima? Kelgusidagi boshlang'ich maktab 4-yillik o'quvchilarining jurnalini ko'rmoqchimi? baribir mening navrilarimni setib oldigan tirsashlarnikin oriyat yeb turay. Bo'ladi, men berib kelay. O yo'qkan, men o'g'irliqcha ib keldim. Paskini qilyapma. Rahmat. Men ko'rib boqay. 2125-yil 8-oy. Bu tarafdagi jurnal, rasmli kitob. Bu nimandaq kichik, buni qandoq ko'raman? Hech o'qisang, ular o'zligidan cho'ng'ib ovoz chiqib harakat qiladi. Nimandaq qoldiz? Boshlang'ich 4-yillik arish yig'i sinfi. Ular koinotni, g'alati maxluq basni payqadi. Keyingi batda nim badu? Tajriy rasm Modindan va Shodingdan. Modindan meni qutuldirib. Bu ajriy rasmni bir yerda ko'rgandek qilaman-ku. Koinotda to'p bitish. Dadam, men cho'qib uralayman. Aslida ularni menga o'xshash to'p o'ynashni yaxshi ko'rdi ekan-da. O'tana qalay, usuldagi ol qo'yib o'yna. Bu bek qiziqkan. Kitob kichik bo'lsin, qulaylikkan juma. Bu tepishpanlik kitobning mazmuni bek yaxshi ekan. O'quvini anglab boqay. Alfabetani o'g'irlab ketgandan keyin ifqa o'zgarib qoldi. Bu nima uchun? Bundoq kallashiladigan narsalar bilan faqat xushim yo'q. Shundoqmi? Kechirgin, amsa boshqani o'qayli. Bu Shovchining o'yinchiqlar kitobi ekan. Buningda har xil san'atlik narsa bor debdi. Hay, uni bu yerda olsang bo'lmaydi. Bundoq temini texmi kangli joyda olsang yaxshi bo'ladi. Nimishqa? Uni olsang bek cho'ngib ketadi. Bir qatimda ichiladi. Mana bu eshik. Bu uy rost uydagini cho'nkan-ku. Qinacha. Bu o'yinchiqmi? To'g'ri, bu o'yinchiq. Uning ismi Shovchen. Bizning davrimizdagi eng dangliq cho'lpon. Bu qo'nchaq ras odamga o'xshaydi. Bu uning almashtiradigan kiyimlari. Amaliyotda qizlar bilan o'ynash bek ko'ngillikkan. Buni meni o'yna desang bo'lgan bo'ldi ekanman. Chataq bo'ldi, xuboda. Toshundagi ablaq qizlarning kiyimini almashtirib qo'yapti-da. Nima? Toshu qiz bolaning kiyimini almashtirib qo'yatam-da. Jiringlar, ularchi. Yerda tushunib kelmayapti. Men bek hayron qoldim. Meningmi o'ynag'im kelyapti. Yo'q, men berib uni to'siman. Buni shu. Bu yerda nadim qiz bola bo'lsin. Ben qo'rqib ketdim. U yerda qiz bola yo'q ekan-ku. Ben qo'rqib ketdim. G'alati ishma rostini ko'rdim. Yana bir qatam berib qarab boqaylik. Bayam qilsa bizga xato tuyg'u bo'lishi mumkin.
berib qarab boqaychi. Mana bu uylarda ishlatiladigan raketa. 2125-yildagi kashfiyot. Bu astrolog tadqiq qilish materiali bek yaxshi ekan. Shundaq, bu astrolog kitoblar bak qiziqarli O kitobmi? Shundaq, kelgisining kitoblari. Şunu menga xalit tuyulib tikanda. Sizlarmi billa o'ynanglar bek qiziqarli. Ko'pchilik Yaponiyani haftalik sayohat qilish o'yinini o'ynayli. Qaranglar, menda nurg'un shishxal bor. Hammanglar birdan elinglar. Tosh, Tosh qaytaraq. Men yangidan birinchi bo'lib men o'ynaydigan bo'ldim, yaxshi bo'ldi. Shishxalni tashla tashing. Ha, bir chekit bo'lsa, jingdo'g'i bor ekanman. Toshing yo'qib ketdi-ku. Bu yerda Tashing, angladingmi? Angladingmi tashing? bu zodi nima? Sen rostli jingdo'g'i bording, lekin ansirma. Biz shishxal orqali aloqalashamiz. Shishxalni qo'lingda tutib mangsang chataq chiqmaydi. Rostili shundoq bo'lsa qo'rqinchli ekan. Chataq chiqmaydi. Shishxalni tashlasizlar asliga joyiga qaytadi. Bo'ldi, endi navbat Jinshanga keldi. Tashladim. Olti chekit, jahon ket. Vah, mening burunli bexayrlik kayim bor edi. Endi navbat menga keldi. Nega boraman? Hey, Tokyoning qishidagi xinbin. Endi navbat menga keldi. Changchi. Menga keldi. Chekit eng jiq tarafdan qo'yay. Nima? Men xinbinga keldim-ku. G'alati ish. Xiaofu sana deb qo'yay. Ko'chirmakash qilsang mushundaq bo'ladi. Shishxonning ichida ko'pchilikning turgan joyi ko'rindi ekan. Ularning hammasi Yaponiyaning har qaysi joylariga ketdi. Endi nega borsam bo'lar? Shixo. Odam yo'q oralga kelib qopti men-ku. Endi navbat menga keldi. Tashlab boqay, endi nega boraman? Burungi joyga kelib qoldim-ku. Nima? U narsa asli bu yerda ekanda. Shodingdan buni o'g'irlikcha akitibdi. Kechiring, bu kitobni men tek o'qib bo'lmagan. Akitmasam bo'lmaydi. To'xtab turing. Yo'qab ketdi-ku. U zoti kimdi? Tashing, shodingdan tushib tomoq yanglar. Jinshang, Tashingning nega ketganligini bilamsiz? Bilaman. Ular qaytib kelmasligi mumkin. Ular yiroq yerga ketgan. Kishini bezor qiladigan mehmon. Qaranglar bu bolalarni. Nemishli ko'p kunduzda uydan chiqmay o'ldirsizlar. Tezdan sirtqa chiqib o'yinib kiringlar. Chiqinglar deyman. Uyda o'ltirib ichinglar pishmadimi? Sirtqa chiqinglar. G'alati ish. Boyaqa dodash kimdi? Bilmayman. Men uni azaldan ko'rib boqmagan. Yo'q apandi. Qarasam sizlarning uyinglar xili erkin ozod ekan, Nədikine başlıq. Erkin azad olturuq. Sizmi bilisiz. Har qitim hit bayramda bizning uyga mehmon bak ko'p keladi. Shunga yaxshiroq aram og'rimi bo'lmaydi. To'g'ri deysiz. Shunga men bugun qichib sizning uyingizga kelib oldim. Qaraganda u dadamning shirkitidagi boshliqqa o'xshaydi. Dadasi, bu yoqqa keling. Nima ish oldi yapsi? Boshlig'inglar bizning uyda soat qachongacha o'tirdi ekan? U bizning uyda 2-3 kun turman deydi. Men bu ishga qat'iy qo'shilmayman. Men qarshi turaman. Uni men keting dey. Tog'a, men Toshim, to'xtab tur. Bundoq qilma. Sendan o'tinib qolay. Dadangni o'ylab qo'y. Men amal qilib uni balduroq ketkizib yetaman. Sal chidab turinglar, Bo'lamdi, Biroq Yo'q afandim. Mana keldim. Sizga bir narsa lozimmi? Baya tamoqni bakchiq yeyaptiman. Shunga birdam uxlab olay. Bo'ladi. agar hiliqi boshliq bu yerda turaversa, biz kunduzi oromxo'da uxlayolmoqdakmiz. Bo'ladi ekan, men mush yerda uxlay. Endi obdan bir uxlaydigan bo'ldim. Hamsa uxlaychi.
Her az balam. Bana bir kap tamak ekirip versen boptu ki. Mona. Ekep oldun mu? Rahmet. Ey bala, nimanda qayda o'qimaysan? Men tamak chekadigan bo'lgandan chaqmoq bilan kuldanni ekirib bermamsan. Bo'la tez. Menga ekirib ber. Chidag'uchiligim qolmadi. Bek ishib ketdi. Qandaq ish boshqalarning uyiga kelib turib ish qilib yurg'ini nemisi? Shodingdon, bu odamni uydan ketkizadigan bir amaling yo'qmi? Albatta bor. Uyiga ketkizadigan muzika qutisi. Bu qutidan chiqqan muzikani anglasa, o'zligidan uyiga qaytib ketadi. Bu muzika bekli yiqimliqkan. Tozimi bir texicha ekirib bermaydi-ku. Nima qilyotgandi? Oy, neymiş bu? Özlüğümden hareket qilib ketdim-ku. Yo'q, hargiz qaytmayman. Uyatqanga kirib olib chiqmayotdi, qandoq qilaman? Mensi muzikani yuqoriroq qilay. Yo'q. Nima karamat bu? Yo'q. Boshliq, qaytib ketamsiz? Bo'pti mayli. Amsa uzatmadim. Sat bo'ldi ya. Yo'q, meni qaytib ketkim yo'q. Meni qutuldirib oling. Shodingdon, muzikani texim yuqori qil. Ma'qul ovozini texim yuqori qilay. Yo'q, ketkim yo'q. Opsi, siz nega borasiz endi? Mening tuyuqsizlar opamning uyiga qaytqim kelyotdi. Bu bir necha kun beri halimda xabar ag'roqlik Ketmayman. Chatoq bo'ldi Shodingdon, tez muzikani o'chirib et, tez bo'l. Biz mag'lub bo'ldik. Biz rostla mag'lub bo'ldik. Shodingdon, endi qandoq qilamiz? Chidayolmay qoldim. Men aks taradosini ishga chechib qo'ydim. Shundoqmi? Gap chiqmaydi. Hojatxonada odam bo'lmasa-ku, lekin ishdan ovoz anglanib turadi. Chidayolmay qoldim. Boshliq, ketamsiz? Yo'q, men bog'chadagi hojatxonaga berib kelay. Yaxshi bo'ldi, u oxiri ketdi. Biroq u hozirla qaytib keladi. Ansirma. Bo'shliqni kontrol qilish lentasi. Bu lenta bo'shliqni o'zgartiradi. Bu qandoq mumkin bo'lsin? Avval lentani chambar shakliga keltirsan, ondan qog'oz bilan mundaq qilib suzasan. Chambar suzsang fasil hosil bo'ladi. Siziqning ikki tarafi sirtqi ko'rinishga vakillik qiladi. Buning nimaga foydasi bor? Buni ishga isib qo'ysanglar bo'ladi. Endi rohat chiqdim. Bu nima degan rohat? Men qaytib keldim, shokichiklar. Oy, men uyga kirgandim-ku. Yana sirtqi chiqib qoptiman. Bu qandoq ish? Qarab boqay. Bu neymiş endi? Men eshikdan kirsam yana sirtqi chiqib qolyapman-ku. Yana sirtqi chiqib qoldim. O'xshashda turdi-ku. Bo'shliqni kontrol qilish lentasi bo'lg'achqa, bo'shliqda qalaymaqonchilik yuz berib, sirtning bo'shlig'i bilan berib ketib mushundaq ko'rinadi. Yana uyga qaytib ketay. Yaxshi bo'ldi. Endi erkinozoda bo'ldigan bo'ldik, shundaqmi? Shirikim bordu. Shodingdon, tez bo'ling. Tezdan aks sadodosining kuchini yo'qotadigan narsa topay. Chidayolmay qoldim. Shodingdon, tez bo'ling. Bu manaskan. Tez Voy, bu manaskan. Tez. Aslında chidag'uchiligim qolmadi.